Endi 10x ga to'lov boshlandi deb jentralarni bezabez chiqarishmaydi. Yaxshimi shu narsa? Mana hozir akamiz mashina olibdilar. To'lov qilgan ekanlar. Borsalar xullas mashinangiz bezabez deb aytibdi. Men abesligiga to'lov qilganman desalar, abesligiga 1 millionmi, 2 millionmi doplata qilasiz. Mana sizga abesligini beramiz. Bundan keyingi odamlarniki o'sha bezabez keladi deb aytibdi. ABS sistemasini bilasizlar, tormozga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Men sizlarga hozir ko'rsataman ABS nimaligini. Endi o'zi shundoq ham qimmat bo'lsa, endi bez ABS chiqarish xato deb u mashinalarni. Mana ko'rishingiz mumkin, mana bitta, mana ABS blok bor. ABS blok boy yetib o'tganimda tormoz sistemasiga yaxshi ta'sir ko'rsatadi, avariyaning situatsiyasini oldini oladi. ABS nech bilan turardi? Necha olishadi? Yaxshimi endi shu narsa? Mayli, 10x'ni narxini boplab olishdi. Endi xatabi jentrani narsalarni ertaga bezluk deyishyapti, ana diskasiz deyishyapti. Ha, o'zini holiga qo'ydi bu bechorani ham. Chiqsin bu ham bir odamlar haydasin maza qilib. Shundoq ham 10x'ni narxini bundan ancha baland qilib qo'ygan bo'lsanglar. Xullas, nima ham dirdu, insof so'rab qolamiz. Salomat bo'linglar.